Toshkent viloyati 68-umumiy o'rta ta'lim maktabida Yangi O'zbekiston, yangi dunyoqarash shiori ostida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda maktab o'quvchilari o'z chiqishlari bilan tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'lishdi. Tumanimizdan xonandalar hamda mahallamiz xonandalari ham o'z chiqishlari bilan tomoshabinlarni xushnud etishdi. Tadbir so'ngida esa iqtidorli o'quvchilarni esdalik sovg'alari va faxriy yorliqlari bilan mukofotlashdi.